Futbolni polyada keladigan kvartiramizda даже saunalari ham bor. Bu yerda nima mebellar qilib berganimizni birma-bir ko'rsatib chiqamiz. Mehmonxonamizni premium ko'rsatish uchun shunaqa MDF laminatdan obshivka panoli joylab berdik. O'zingizlar bitta ko'rib baho berishingiz mumkin. Ayollarimiz uchun sevimli bo'lgan oshxonani shunaqa neoklassika va rangiga keladigan bo'lsa, bejviy bilan svetli orexi kombinatsiya qilib berganmiz. Bu yerda birinchi afzalligi bagati ko'rinadi, ikkinchisi kir ko'taradi, yillar davomida ishlatsangiz ham yog' bo'lib ketmaydi. Bu yotoqxonamizga nimalar qilib berganmiz? Obshivka pano, ikkita krashinnidan, o'rtasiga TV zona. Bu yoq tomonga keladigan bo'lsa, bu yerda orqasiga obshivka devorga qilib, kravat joylab berdik, ikkita tumbasi bilan. Bu yerda kravatimizni mana shunaqa sochniy rangdan foydalandik, sababi ishdan charchab kelganingizda ko'zingizni og'ritmaydi, maza qilib dam olasiz. Bekorga futbolni polya demadim, sababi spanlini o'zida alohida xona qilib shunaqa garderobni joylab berdik. Kvartiramizda o'g'il bolalar, qiz bolalar uchun alohida shunaqa detskiy xona qilib berdik. Bu yerda ikkita kravat, tumbichka, shkaf, ana shunaqa dars tayyorlashga stolik qilib berganmiz. O'rtoqlar, kvartiraning ichida shunaqa sauna ko'rganmisizlar? Masalan, men birinchi marta ko'rishim. Yo, sizlar ko'rgan bo'lsanglar, kommentda yozib ketinglar.